Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Musofir yurtda yurgan akamiz otajon, onajon hamda ayol uchun alhamdulillah deb nomlangan bir xil qutilarda eng go'zal ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni buyurtma berdi. Musofir farzandingizdan otajon hamda onajon deb nomlangan ushbu qutimizda asosiysi arabcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, tasbih, mushkambar hamda zamzam suvlari, pastki qismlarda yumshoqqini bo'lgan joy namozlari mavjud. Xohlovchilar uchun onajonisi uchun ro'mol hamda do'ppilarni qo'shib beriladi. Asosiysi ushbu islomiy mahsulotlarimizni rangi hamda shaklini sizning didingizga moslab tayyorlab beramiz. Shu va shunga o'xshash islomiy hadiyalar kerak bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Qancha? 7800. 18. 18 7800 ga berilibdi akalar. Labo, labo 2020. Kraskalari qanaqa buni, aka? Kamchiligini gapiring. Kamchiligi yo'q, do'stlar. Mashina kraskasi toza, 13 balon. Avtomashina holatlari ana sizlarga. Yurgani qancha buni? 77 mi? Motor, xadavoy, korobka. Javob aka, qayerdagi mashinaga? Marg'ilon. Center, zamok, pult, mult, Marg'ilonning mashinasi. Nech pul deyapsiz buni? 9200. 9200 kami bor, 2020 O'zbekistonning labosi. Murojaat qilaverasizlar vatandoshlari. Bozor qancha qildi? 88. Bermaysiz. Variantgacha. Varianti yo'q. Barterchi. Endi kimdir Nexia'si bor, kimdir Matiz'si bor. Mashinasiga qarab gaplashamiz. Bozor qancha qildi buni? 88. Nomeringiz? 90-63-29-00. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi aka, barcha mashinalarni ko'rsatdi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni karselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. Karselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, manaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni karselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Hurmatli akalar, Qo'qon mashina bozoridamiz, chorshanba kuni kelganmiz akalar. Nexia 1, Nexia 2, Lacetti hammasini turibdi. Hozir ruxsat bergan konkretni qilib, mashina qilib hasrat qo'shib ketamiz. Xo'p, 2014 akalar, qop qorasidan so'raganlarga ko'ringlar sizlarga navbatdagi Nexia 2. Sons gibrid motor, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi yana 2 teshikning betida bor. 2 teshikning betida bor. Qayerdagi mashina? Mashina Qo'qondagi. Qo'qonning mashinasi. Yurish-turishda kamchilik yo'qmi? Yo'q, 2 motor tutilgan, ketgandan chiqdi. Yurganichi aka? 400 ming. 400 ming yurgan o'zlarining nomida oldi orqa pechata o'zitirlari motorlarini qilib qo'ygan muzikam deyapti. Hadavoylari qanaqa aka? Yumshoq. Hadavoylar yumshoq, ishi yo'q. Orqaga pardalar tusilgan akalar. Yangi motor qilib qo'ydim deyapti. Salonlarimiz luks mana do'stlar. Ichlarini ham ko'ryapsizlar holatlarini, patolog qismlari akalar, stoykalari, dokumenti, yurish turishi kamchilik yo'q ekan akalar. Oladi, minadi ekan. Mana bu tomonlarini ham ko'rinishlari holatlari. Bemalol murojaat qilib akalar olib ketamiz.
ve arkaları çökemliginler gene çokları temir gazları var dostlar ön tamamdan görünüşü hamda avtomashina anasir deporlar holat narx qancha aka buni 6800 akalar kami bor variant yo'llari barterchi do'stlar bankga gaplashamiz barterga ham gaplashaveramiz bemalol murojaat qilib olib ketamiz akalarim telefon qila olasizlar 727 88 48 oltinni pastni berasizmi buni 6.5 atrofda hozir nomerga do'stlar murojaat qilasiz sog' bo'ling aka yana bitta Nexi 2 do'stlar ko'ringlar 2014 avtomashina GC Svetta ko'ringlar balonlarimiz ham agar 15 razmer degan kraska qanaqa bu aka toza toza petno bor bitta petnosi bor aha ana shu yerda do'stlar petnosi bor ekan darvoza ochilib ketib tekkan bo'libdi qancha 127.500 yurgan ekan do'stlar. 7000 ekan bu. Motorlari 1.6. 1.2 holatlari. Bez gidravlik ekan. Gidravlikasi yo'q, birinchi pozitsiya 127.500 yurgan, bitta petnosi bor do'stlar. Balonlari ham yangi ko'rinishadi. Va akalarning holatlari, birodar klassi. Salonlarimiz chiqqan deganlarga e'lon qilingan, sijenya, stogarning holatlari do'stlar. Ichki salonlarimiz ham ko'rinishlari. Murojaat qilib olib ketaverasiz. Motorlari qanaqa aka? Yaxshi. Hadavoy korobka. Yaxshi. Benzin gaz yuraveradi. Ha. Hammasi yaxshi do'stlar. Benzin gaz yuraveradi 19-yilda. Gaz qo'yilgan demoqda. Bosib qo'ying aka orqasini. Bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz akalar. Avtomashina anasizlarga ko'rinishlari, choklari, chap tomonidan ham ko'rinishi holatlari, pollar ukam deganlarga pol qismlari ham holati. Murojaat qilib bemalol telefon qilsanglar akalarim chiroyli qilib beraman demoqda. Puli qancha buni aka? 7000 do'stlar kami bor. Variant yo'llari? Barterchi. 5000 bo'lsa aka, variantga murojaat qilaverasizlar aka. Barter bank faqat naqdga. Naqd yoki deb bank ko'rsatadi. Aka, bozor qilmadimmi buni? Endi boshlanyapti. Nomeriniz 90 90li 205 90 89 bozoringiz bersa murojaat qilib do'stlar bemalol aloqaga chiqib olib ketaveramiz Nechi buni yili 15 yili yangisidan do'stlar oppoqdan yana bitta 2015-yil ishlab chiqarilgan Volkswagen akademiyalari bilan akalar Nexi 2 ukam navrotlari bor demoqda oppoqina bu 1.6 xuddi o'z aka Bro 6 kraska tozami? Toza. Yurganichi? 195. 195 ming yurgan 2015 Bro 6 lyuks konditsioneri bu. Kraskasi top toza do'stlar. Murojaat qilasizlar. Ana sizlarga pechatidan deganlarga pechatidan do'stlar. Petno rixtovkalarichi aka? Endi mana itlar, ya'ni tosh-tosh tekkanlar, ya'ni tekkizib qo'yganlar. Ha-ha. Nima? Qayerdagi mashina? Dokumentlar joy-joyda bitaveradi. Do'stlar, dokumentlari hamma yo'g'i bitaveradi. Magical portlar bor, tonirovkalar qilingan. Salonlarimiz sanaslarga ko'rinishlari, holatlari. Ichki salon akalar tomonidan ko'rinishi, patolog holatlari. Motor hadavoy korobka. Oladi, minadi. Hech qanday aybi yo'q demoqda. Mana do'stlar, bu tomon ko'rinishlari ham bir qator ko'rinlar akalar. Patolog tonirovkalar qilingan. Aha. Balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishlari do'stlar. Choklar ukam deganlarga chok qismlari, avtomashinaning holati va mana sizlarga holat ko'rinishi o'ng tomonidan ham bemalol murojaat qilib olib ketasizlar. Yaxshi. Puli qancha aka? 8200 kelishtirib beramiz 2015 toza. Variantgachi? Barterchi. Do'stlar, faqat naqdga gaplashamiz. Naqdga murojaat qilasizlar. Nomeringiz? 9lik. 99. 123. 123. 86. 86. 86. Murojaat qilamiz do'stlar. 8200 to'lka naqdga ekan. Telefon qilaverasizlar. Kam endi sizlarda akalar. Ukam deyapti, 2014 100% toza mashina. Tonirovkalari beton. Avtomashinani ko'rayotgan bo'lsangiz, Nexi 2 ni tinig'idan
Agar bugün de hem avtomashina qancha yurgan deb o'ylaysizlar? 22 ming yurgan demoqda. Javob kraskasiga. Petno riftovka. Hech narsa yo'q. Tonirovkaga ruxsatchi? Yo'q. Tonirovkaga ruxsatini o'zlar olasizlar do'stlar. Atak Apply Mincer bo'laveradi. Afishkalari qaranglar, o'ta svejiy turibdi. Mashina yetadi polik. Stoykalarimiz ham agar tiniq, ichki salonlari tarpetka yurganini hozir radnoylar sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Uf, onasini emsin. 22 ming ham yuramiz, jonori. Gap so'z yo'q. Ichki salonlari, orqa tomonlari ham ko'rinishlari, patolog qismlari. Nima? Gap yo'q, akalar. Nima deysiz, aka? Ha, biz beryapmizda. Yurish turishda dokumentlarda umuman kamchilik yo'q-a. 22 ming yurgan do'stlar, hozir bitta motorlarni ham ko'rsatib qo'yay sizlarga. Nima gap, nima so'z? Motorlari qanaqa ko'kam deganlarga, motorlarni ham hozir ko'rsataman akalar ham. 14. Ammo gap so'z yo'q. 1.6 motor gidravlikalari bor do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsa, pichap, padraniklari ham o'ta tiniq holatda akalar. Mashina xullas zver. Olasiz, stolka gazini bosib, minib yuraverasiz akalar. Narxini qancha deyasiz buni? 9000 kamini qilib beramiz demoqda. Mana sizlarga choklarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Chap tomondan ko'rinish choklari, holatlari zapaskasi tushgan deganlarga, zapaskalar tushmagan, pollari ham tiniq joy-joyda. Variantga, barterga qanaqa aka bu? Do'stlar, naqdga gaplashamiz deyapti, imkon bo'lsa, agar barter qilaman deydigan bo'lsa, o'ziga o'xshagan Nexia'larga barterini kelishtirib chiroyli qilib beramiz demoqda. Bozor qildimi buni? So'rasa oladi. Nomeringiz? 91li. 01 11. 177 01 11 91 kodi bilan. Tozasidan, idealidan do'stlar. Bor yo'g'i 22 ming yurgan, garajda turgan mashinani yuvib, tarab olib chiqishdi akalar. Bemol murojaat qilib olib ketaverasizlar hozirgi nomerlarga. Naqdga, barterga bemol murojaat qilsak bo'laveradi. Gap so'z yo'q, telefon qilib olib ketamiz. Kengisi ham Nexia 2 akalarim, 2010-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi bor ukam deyapti. Bir qator tekshirtirib olaveradi demoqda. Avtomashina 287 ming yurgan. Ko'ringlar. Motorni rasotyom aka. 1.6 motor gidravlikalari bor ekan do'stlar. Konditsioneri yo'q mashinani. Motorda ukam rasoti yo'q deyapti. Padraniklar ko'rasizlar, gazlari do'stlar, gidravlika. Ana holat ko'rinishlari bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar. Telefon qilib aloqaga chiqib, balonlari jukam deganlarga ana balon qismlarining holatlari. Aka, motor, hadavoy, korobka qanaqa? Hammasi qilingan. Kamchilik yo'q ha mashinada? Tonirovkalar do'stlar. Bir qator tekshirtirib olayotganda toshni kraskasini ukam bilmayman deyapti. Prosta bir qator tekshirtirib olsin demoqda ekansan. Kataloglarni ham ko'ryapsizlar holatdan. Tamomini ham ko'rinishlar. Bagajni ham bosib qo'ying, aka, orqa tomonda. 2010 do'stlar, 1.6 motor. Yaxshi, balonlari charm bo'lgan. Bular yaxshi deb turibdi, aka, balonlari ko'ryapsizlar. Choklari, anasarga choklari, temir metan gazlari bor. Holatlari hamda avtomashina anasarga pollari. Puli aka? 5800 do'stlar kamini qilib beramiz. Variantga, barterga? Faqat naqd. Bozor qancha qildi buni? Bozor aka 5050 qildi. 5050 qildi, berilmadi do'stlar, to'lka naqd qilib berishamiz. Qayerigiz mashina? Rabqondan. Nomeringiz? 92862 2799. Bo'ldi aka, bozoringiz bersa. Bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib, akalar olib ketamiz. Yana bitta yili yangisidan do'stlar, bunisi Mokri, 2015-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, ko'ringlar-da holatlari. Kraskasi qanaqa buni? Top toza, petnosi ham yo'q akalar. Aha. Gap so'z yo'q. Yurgani qancha? 180 ming yurgan do'stlar o'ziniki. Liboy ustasiga olib borib ko'rsatdi. 1.6 motor.
Sons gibrit metallari bilan do'stlar. Mana, eshitdinglarmi? Konditsionerlar polni ishlaydi, kamchilik yo'q mashinada. Xullas, olasiz, to'lka minasiz. Narxini qancha deyapsiz? 8200 kami bor. Variantgachi? Do'stlar, bankka gaplashamiz, yetmagani shefchasini bemalol telefon qilsanglar, to'liq ma'lumot nomerlarga ham beriladi. Bozor qilmadim aka buni? Yo'q, qilishgan yo'q. Telefon nomeringiz? 91li 249 79 49 79. 2016 ham bor. Monomi? Undan keyingisi. Narigimi? Bunisi do'stlar 2016. Tozami bu ham? Petnosi bor, bitta qanotda petnosi bor, qolgan joy do'stlar top toza. Tonirovkalari moshni qilib qo'ygan, yili 2016. Zadniy vid kameralari ham bor ekan akalar, ko'rayotgan bo'lsangiz. Balonlarimiz ham mana sizlarga holat ko'rinishlari. Bo'laveradi. Salon akalar. Bitta ko'rib qo'yasizlar, Sveji salonidan. Yurgani qancha ekan buni? 236 000 yurgan. Motorlari qanaqa, yurish turishlari? Motor hada voy, balonlari hammasi ukam yangi deyapti. Ko'rayotgan bo'lsizlar, ichlarini ham holatlari, fotolog qismlari akalar, balonlarimiz ham. Ha, sar yana bir qanga charm, u balon. To'rtta eshigi akalar, shumka, mejikar pulti bor, tarpetkalari ham shumka demoqda, hol tomonlari ham. Mana sizlarga holatlar, ko'rinishlar. Bo'laveradi. Narx qancha buni? 8000 dan tushib beramiz. Variant barter yo'llari? Barterga bor, devomash. Bankchi? Bankka ham chiqadi. Bankka ham chiqadi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90li 90li 058 83 83. Bozoringizni olib bersin. Telefon bilan balog'iga chiqib ketamiz akalar. Nexia bir tozasidan o'tganlarga akalar bor. Yili ham ko'rayotgan bo'lsangiz 2007, eng oxirgi pokoleniyalardan stalnoy svetda. Tonirovkaga ruxsati bor akalar. Ko'rayotgan bo'lsangiz, yurgani qancha buni? 90 000 yurgan do'stlar. O'ziniki haloli. 90 000 yurgan akalar. 1.5 motor, konditsionerlari bor. Ishlaydi konditsioner. Motor hadavoy, korobkalarchi. Akalar, xudo xolasa kamchiliklari yo'q. Ham yo'q. Mana sizlarga balonlarini ham ko'rasizlar, holatlari. 2007-yil, polni круговой tonirovka. Salonlar ham mana sizlarga Lennonim, Chekhov, bar orqa tomonlarini ham ko'rinishlar. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Hozir polini ham ko'rsataman sizlarga. Aka, orqa qanday ochiladi? Ana orqa tomondan radnoylar ko'rinishi avtomashinani holati. Nomer ham o'zi 3-2 ekan. Puli qancha buni aka? 7500 kami bor. Mana do'stlar. Mana. Variant keberasizmi? Barterchi. Do'stlar, faqat naqd gaplashamiz demoqda. Varianti ham yo'q, barteri ham yo'q, to'lka naqd kelgan. Mana sizlarga Nexia 1ni dodasi. Bozor qancha qildi buni aka? Bozorni ko'rgan yo'q. Uydachi. Qayerdagi bu mashina? Qo'qon o'ziniki. Telefon nomeringiz? 90 66 22 22. Arzonroqqa berasiz olar menga. Do'stlar, eshitdinglar, telefon qilib olib ketaveramiz. Ana balonlarni ham ko'rinishlari, holati. Bemalol telefon qilaverasizlar akalar. Xo'p, buni chakam. Nechi buni yili? Jonida akalar 2008 Bordovi, yana bitta Nexia 1 turibdi. Kraskasi qanaqa? Bu yerda, bu yerda bor do'stlar. Bir qator tekshirtirib olasizlar. Ana stokarimiz ham ko'rinish holati. Yurgani qancha? Shamol kuchli bo'lyapti, agar shamol kuchli. Balonlarimiz akalar 15 razmerda. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana holat. Narx qancha buni? Motorichi aka, yaxshimi? 1.5 motor, rasvodlar yo'q-a? Agar kuchli shamol bo'lyapti, shunchidan uni kapotini ochgim kelmayapti, to'g'ri. So'q shamol olib ketib qolmasin deyapman, xolos. Bo'lmasa ko'rsatardim sizlarga.
Eklerini hem korunuşu, kolatları, patologları. Aldorka yaşım hakim, sütürleri. Polonu bitti körüp böyle, to basıp önce. Hazır dostlar, polonu hem korsatamanız herkese, bir katar körüp kayanız. Doğlası. Hemen sizlerge hafta başlıyor, yani çok kısımları. Çapta bundan hem korunuşları çokları. Aha, polları yüken degenlerge, pol kısımları, hem kolatları. Yaxşı. Narx qancha bunu? 5200 do'stlar kamini qilib beramiz. Variantga berasiz. Faqat na. Barterchi barter. Do'stlar, Matiz bolalarga barter qilamiz, murojaat qilib olib ketaverasiz. Telefon nomeringiz? 99 lik. 99 lik. 407 12 30. Bozor qilmadimi? 4400 do'stlar. Sizler telefon kılıp paket orasında. Hoş buyum hakem. Ne çiyle? 2000. Kengi stoser 2000. Son stramlör motor. Kraskalar kanaka bunun? Ama da bu. Bir yerde bir yerde bu. Bu çaki usitir kanaka. Usitirler geçilmegen mi? Yok. Motor rasfotları çi? Motor rasfot hada oyu cöydü. Motor rasfot hada oyları cöydü dostlar. Getir harekalar bu. Eksiye bir bu 2000. Başka teşhir türü alış gülken gelmiş oramız değil mi oldu? Hafta maşını salonları gelmedi gelmedi. Dostlarca salonlarımız kovaladıkları. İçin salon, kovalad, patolog dostlar. Şükürler zengen. Tamamlardan hem iken kulfaken. Bak açını bitti kuru eliye ki. Hani orkastan bırak işe digenler gel. Orka tamamdan görünüşü kovalad. Benim oğul telefon kulübü okudu aslar. Evet dostlar, zapas balon, pollar. Oyun tamamen görünüşleri. Çap tamamen o falan. Özleri hayda bir gün maşına. Narkı? 4500 akar kendi var. Variant gibi rastın? Nakbusu yakışı. Nakbusu yakışı. Barter. Nakbusu her zor oldu. Barter çi barter? Barter de yok. Barter ki dostlar geliş almayımız. Nakbusu çi rolü bir yalnız gün değil mi? Telefon ne haber? 90. Aha. 845-06-20 845-06-20 90 kodu bilen dostlar. Müracaat kılıp vakit orasılar. Malum var, koyun var diyenler gibi bir hafta iki hafta acıdan ya. Böyle uğradı. Telefon kılıp hop getirme sıratını öyle. Eştiler, Rusya'daki muratlar gelmiş git kadar inçin oluyor ki bir adı ki. Sağ olun yani.